Azade güzel ülkem cennet, hürmetli diyarım sen. Çok zahmet ile tapken cennet, baktım sen baharım sen. Canın kebres reymen, namus ilerim sen. Köylüm açılır baksam cennet, aramı kararım sen. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdon obunachilarimiz, albatta Ravshan Norkanning ashaddiy muxlislari, omonmisizlar? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, mana bugun biz Sharsar Tuxchi qishlog'ida, bizlar hurmatli obunachilar, bugun bizning siyomkamiz mana shu Tuxchi qishlog'ida bo'ladi. Ona xonimizni, ota xonimizni chiroyli tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz deb kelganmiz. Ayrim sabablarga ko'ra bizning bugun rolikimiz siyomkaga chiqmaydi, ustaroqqa chiqmaydi. Mana sovg'alarimiz, otajonimiz, onajonimizni chiroyli tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun kelganmiz. Yana bir bor istatib o'taman. Surprizli. Ota-onalarimiz bilmaydi bu narsani. Xuddi shunday albatta. Hurmatli obunachilar, yana bir bor istatib o'taman. Biz kecha bizda o'lim kuni prima efir qila olmadik. Sababi bizni hozir mana mana shunaqa siyosiy jarayonlarimiz bor, bilasizlar, davlatim otam jannati ona loyihasida biz faoliyat olib boramiz. O'sha faoliyatimiz hozir ish qilgan sababli biz vaqtimiz bunyo qoladi, u uchun uzr so'raymiz. Xudo xohlasa biz siz bilan prima efirda ko'rishib qolamiz. Hurmatli obunachilar, tez orada bizning hozir siyomkamiz siyomka jarayoni judayam zo'r bo'lib o'tadi. Xudo xohlasa prima efirda ko'rishib qolamiz. Kanalga obuna bo'lib ishdan chiqmasin albatta, qo'ng'iroqchani bosib kommentariyaga yozishingiz sizlardan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, обязательно kommentariyalaringizni biz o'qiymiz, kommentariyalaringizga javob qaytaramiz iloji boricha. Biz uchun o'sha kommentariyalaringiz juda ham qiziq, albatta kommentariya yozishingiz sizlardan chiqmasin. Albatta azizlar, Do'stlik qishlog'ida Yodgorov Do'va akani xonadonlarida tashrif bo'lib mehmon bo'lamiz. Xudo xohlasa onajonimiz bilan otajonimizga surprizli sovg'alarimizni taqdim etib boramiz. Kuzatib borasizlar. Surprizni udari bizda, hurmatli obunachilar, bizni kuzatishda hech qachon to'xtamaymiz. Davom etamiz. Qo'shni kelinlar, ko'ryapsizlar, agar qaynonalar xursand bo'lsin desalaring, erlaringga aytinglar. Hammasi kelinlar xulosiga biladi. Lobar maladis, meni kelinim ham baladi. Bu ikkinchisida ko'choqqa. Qadriyat bo'lsin nasibga. Kelinlar xo'jayinlariga aytsalaring, albatta onasi ko'p qiladi. Albatta azizlar, biz aytilgan manziliga yetib keldik. Xudo xohlasa otajonimiz, onajonimiz uchun turli sovg'alar bilan xursand qilamiz. Lekin ichkaridagi jarayonlar ko'rsatib borilmayapti. Mana biz Xudo xohlasa sovg'alar bilan chiroyli otamizni, onamizni xursand qilamiz. Bemalol murojaat qilasizlar pastdagi nomerga. Turasizlar, biz sizlar uchun doim xizmatdamiz. Endi zakaz qilgan akamiz kutmoqchi bo'lgan buni.